aholiga ko'rsatilayotgan tibbiy yordam sifatini yanada yaxshilash mavzusida davom etamiz ushbu maqsadda 2021-2022 yillar davomida tuman shahar tibbiyot birlashmalari tarkibida 35 ta tumanlararo qo'shma shikastlanishlar va o'tkir qon tomir kasalliklari bo'limlarini bosqichma bosqich tashkil etish vazifasi belgilangan shu vaqtgacha bo'limlarning yigirmatasi o'z faoliyatini boshlagan bo'lsa joriy yil uchinchi chorak so'ngiga qadar ularning sonini o'ttiz beshtaga yetkazish ko'zda tutilgan ayni paytda bunday muassasalarning yigirma to'rttasi yurtimiz aholisiga malakali tibbiy xizmat ko'rsatib kelmoqda deylik jizzax viloyatining mirzacho'l tumanidan o'tgan trassada yo'l transport hodisasi ro'y berdi natijada jarohat olgan yo'lovchilarga shoshilinch tibbiy yordam zarur ularni viloyat markaziga yetkazib boruvchi masofa 80 kilometrni tashkil qiladi qo'shni do'stlik tumanida tashkil etilgan tumanlararo qo'shma shikastlanishlar va o'tkir qon tomir kasalliklari bo'limigacha esa 30 kilometr shoshilinch tibbiy yordam ko'rsatish imkoniyati o'z o'zidan ko'paydi shoshilinch xizmatda oltin davr degan tushuncha bor ya'ni shu bemorga qanchalik tez yuqori texnologik o'sha kerakli yordam e, ko'p tarmoqli yordam ko'rsatilsa shuncha bemorni hayotini saqlab qolish degani tuman darajasida de markazlarni ochilishi bu shoshilinch e, xizmatni aholiga yaqinlashtirish asosiy maqsadi shuning uchun ham mana magistral yo'llar uzoq hududlar qaysiki markazga viloyat markaziga yetkazib olib kelish uzoq vaqt talab qilgan joylarda shu markazlar tashkil etildi bu markaz faqat shu tumanni o'ziga xizmat qilmaydi atrof tumanlarga ham xizmat qiladi tumanlararo markazlarda o'ttiz to'rt xil turdagi yuqori texnologik tibbiyot uskunalari bilan ta'minlanish ko'zda tutilgan va o'ttiz sakkiz million dollar jahon bankini kreditlari asosida amalga oshirilyapti amaliyotdan kelib chiqqan xulosa tumanlararo qo'shma shikastlanishlar va o'tkir qon tomir kasalliklari bo'limlari kunu tun faoliyat yuritishini ta'minlash maqsadida barcha tor doiradagi tibbiy xodimlardan iborat postlar tashkil qilinmoqda biz g'uzor tumanidagi qo'shma shikastlanishlar hamda o'tkir qon tomir kasalliklari markazidamiz ushbu markaz uh, viloyatning to'rtta hududiga ya'ni qamashi tuman uh, tumani dehqonobod tumani hamda qarshi tumanining bir qismi va g'uzor tumani aholisiga xizmat ko'rsatadi bu esa 900 mingga yaqin yurtdoshlarimiz degani va ko'rib turganingizdek ushbu markaz bosqichma bosqich zarur jihozlar bilan ta'minlanmoqda bu jihozlar uh, jarayon yakuniga borib 34 to'rttani tashkil qilishi lozim ushbu markazlar ko'p kesimli kompyuterli tomograf raqamli statsionar va portativ rentgen ultratovush apparatlari kabi yuqori texnologik tibbiy uskunalar bilan ta'minlanmoqda tumanimizdan ikkita asosiy trassa o'tadi markaziy trassalardan o'tadi shu trassalar uchun bizada asosan ko'pincha shikastlanishlar ko'p keladi o'sha paytga kerakli apparaturalar yetmaganligi sababli biz kerakli yordamni vaqtida ko'rsatolmay ya'ni viloyatga yuborishga yo viloyatdan chaqirishga majbur bo'lardik viloyatda respublika miqyosida bo'lgan apparaturalar ayni damda bizlarni tumanimizga ham olib kelib joylashtiryapti qashqadaryo viloyatidagi tumanlararo qo'shma shikastlanishlar va o'tkir qon tomir kasalliklari bo'limlaridan biri kasbi tumanida tashkil qilindi boshqa manzillarda ham xuddi shunday bo'limlarni tashkil qilish va jihozlash ishlari davom etmoqda